Assalomu alaykum hammaga. Bugun biz kichkina o'g'limizni olib, bojoyim bilan asmotrga ketyapmiz, chunki biz kichkina o'g'limizni hali asmotr qilganimiz yo'q. O'shaning uchun bugun borib tekshirtiramiz. Agar bizga ruxsat berishsa, kestiramiz. Agar ruxsat berishmasa, to yana kuchimizga to'g'ri keladi. Biz o'zi borgandik, buni 2 yosh bo'lganida tekshirtirganim bo'ladimi yo'qmi deb kesgani. Ular bizga aytishgandiki, tekshirib doktor yo'q. O'g'lingizni biz hozir kesolmaymiz deshti. Shu bilan keyin 1-2 yildan keyin kelinglar deshti. Hozir mana 3 yoshga to'ldi, yana bormoqchimiz. Balkim xudo xolasa bu safar o'zi mumkin bo'ladi. Mana shu joyni men juda ham yaxshi ko'raman, qizlar. Bu rayonning nomi Udinplon. Ano esladan bibliotekaga borgandim-ku. Mana u ani biblioteka anitdi. Mashinaqa chiroyli. Menga mana shu ko'cha juda ham yoqadi, shetlarda yurish. Arms upon the sky. Now I see fire inside the mountain. I see fire burning the trees. I see fire hollow and soul. I see fire burning the breeze. I hope that you remember me. Liftichiga faqat maksimum 3 ta odam kirsa bo'ladi deb, chunki koronavirus bo'lgani uchun mana hamma joyga ilib tashlashgan. Mana mana butun ularni kartasi turibdi, elementlar turibdi, tabeli. Qatta qaysi etajda, qaysi vrachli, qaysi atelyedagi hammasi yozib qo'yilgan. Osmashdi, tekshiradi o'g'limizni doktor kelib. Ikkinchi adasi tekingami bu asmotr yo pullimi? Hozirchalik biz bilmaymiz bu asmotr pullimi yo tekinmi. Bilgandan keyin biz sizlarga aytaman. Qo'limizni yashlab yuvishimiz kerak. O'zi bolalar tug'ilgandan keyin son haftalar bor, sirasi 1-2 haftalik kestirib olishga. Lekin u uchun zaranya vaqtliroq qisli vaqtni nazar chiqib qo'yishga keldi. Biz bu narsani qilganimiz yo'q, shu narsani o'qib chiqildik. O'shaning uchun bizni uni qabul qilishmadi. Keyin 2 yoshda bordik, qabul qilishmadi, etish to'g'ri kelmayapti deb. Endi mana bugun natija shu. Doktor keldi, ko'rdi. Menimcha 1-2 minutdan bo'lgani yo'q. Tez-tez tushuntirdi nima bo'lishini, shu hozirgi bizga vaqtimiz yo'q. Agar operatsiya qiladigan bo'lsa, butunlay narkoz qilamiz, demak, uxlash kerak. Bir hafta uyda qolish kerak degan dedi. Jeta primerni oktyabrlarda kesamiz deb aytishdi, xudo xolisi. Chunki o'chirib juda ham ko'pdi. Faqat undoq tekshirdi, bitta qaradi, shtonni yechdik, undoq qaradi, bo'ldi, hammasi yaxshi dedi, bo'ldi. O'tgan safar 2 yoshligida borganimizda, lekin yotqizib, qo'li bilan ushab, bir narsalarni tekshirganda, yo'q, mumkin emas deshgandi. Bu doktor вообще bo'ladi dedi, ishtasi degani ham yo'q. To'g'ri, shunda qaradi, bo'ldi, kelinglar dedi. Bular sizlarga qog'oz jo'natamiz uyingizga deshdi. Hozir biz magazinga kirdik, Rockstar degan mahallaga keldik. Shirinli olib degan xo'jayinimdan narsa olishlari kerak, tashab ketishlari kerak akalariga. Mana bu rayonning nomi Rockstar. Menga to'rsatsam bu rayon uncha yoqmaydi, asosan uylari kattalik kattalik. Tashab unda.
Taşı? İleri sekreteriye getireyim. Menge yok mine maştuğumu içleri, anakası. Ama dedi, planirovkası. Bana mamlanki belki yakışır odur. Kızlar yine maslaki bir tane arsana yapıp otmakçımam. Bana sabah odapam, giveaway otkızı vardılar. Fakat şu YouTube kanalları da. Adışmasam 20-25'te sponsorlarla patfiska bulsaydı, buldu. Keyin xudo xolasa maza qilib pul yutib olasizlar yoki 100 dollar, 50 dollar, 25 dollar. O'shaning uchun qizlar qatnashib olinglar. Qizlar, biz hozir mana uyga keldik. Men o'ylaymanki, o'sha hozir blogimni men o'chiraman, chunki juda ham qattiq charchadim. Biz roza tutyapmiz, rozani o'sha biz 9:30 da ochyapmiz. O'shaning uchun o'chirishimdan oldin sizlarga bitta qizni tavsiya qilmoqchi edim. Bu reklama emas, hech qanaqa pul to'lanmagan. Просто haqiqatan menga shu qiz juda ham yoqib qoldi. Ular Amerikada yashaydi. Ular bolalarni tarbiyasi to'g'risida ko'p gapirar ekanlar-da. Mendan o'zi bitta-ikkitani so'ragan deydi. Bolaga qanaqa yaxshi tarbiya berish kerak, qanaqa o'sish kerak, tim bo'li Yevropada yoki Amerikada bolalarni tarbiyasini qanaqa shug'ullanish to'g'risida zo'r aniq va londa qilib gapirib berar ekanlar-da. O'shaning uchun Shahnozani kanallariga o'tinglar. Agar investitsiya sizlarga yoqsa, podpisatsiya bo'lishingiz mumkin. Agar yoqmasa, o'zingizlar bilasizlar, lekin sizlarga hatto kirib ko'rishingizga tavsiya qilgan bo'lardim. Men o'zim bitta ko'rganda juda ham yoqdi. Birinchi uchirda ularni qotgan temalari qiziq, ikkinchi uchirda videolarini kachitvasi vobshe zo'r. Men o'zi boshida boshlayotganimda shunaqa qilaman deb o'ylagandim, lekin menda ula qilgandagi darajada zo'r kachitvali videolar bo'lmayapti. O'shaning uchun sizlarga tavsiya qilaman. Shahnozani kanallariga o'tinglar. Yoqqan bo'lsa, obязательно подписаться bo'linglar. Agar sizlarga bir narsa foydali narsa bo'lsa, mani orqamdan sizlarga foyda tegan bo'lsa, men bundan faqat xursand bo'laman. O'shaning uchun ularni kanallariga o'tib, obязательно ko'rib ko'ringlar ularni kanallarini.